Turmush o'rtog'im qamalib qolgan, o'zim esa 3 nafar farzandlarim bilan qiynalib qoldim. Bolalarim kichkina bo'lgani uchun ishlashga qiynalyapman. Oldin turmush o'rtog'im yonimda edilar, hayotim tinch, o'z o'rnida edi. Lekin boshimga sinovli kunlar kelib, turmush o'rtog'im qamalib qolib, bolalarim bilan ancha qiynalib qoldim. Lekin shunga qaramasdan Allohdan umidimni uzganim yo'q va bu sinovli kunlardan ham o'tib ketaman. Farzandlarimni boqish uchun, ularning zarur ehtiyojlari uchun yordam kerak. Kimda imkon bo'lsa yordam berishinglarni so'rayman bolalarim uchun. Mashaqqat ozgina vaqt davom etadi xolos. Mashaqqat ozgina davom etadi xolos. Lekin o'sha mashaqqat kelgan paytda shu hikmat esimizdan chiqib qoladi. Ma'qulmi? Shuni eslataylik o'zimizga. O'tib ketadi bunisi ham. Bunisi ham o'tib ketadi.